O'qdim hozir ham topiladi ekan. Uh, ey, ne bor ekan? Qulupnoy. Uh, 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 uh. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli obunachilar. Bugun Xorazmda kuchli qor yog'moqda aynan. Ozonda boshlagani bu erib erib shundoq mina endi sovuq bo'lib o'rnashib boshladi bu yana. Xudo xohlasa aynan ko'rib turganlaringizdek jonli yog'ib turibdi bu. Ajoyib, bu dehqonchiliklar uchun o'ta darajada foydali. Bu Alloh hozir nishonda qo'yamiz. Oh, qarab bo'lmaydi. Dahshat yog'ib turibdi. Ko'rib turganlaringizdek. Ovoz ham tiniq yozilmagan bo'lsa, oldindan uzr so'rab qo'yamiz. Shamolli bo'lib yog'ib turibdi o'zi ham. Duvalay. Sulaymon, to'pingni kiy. To'pingni kiy. Ayva. Ayva deb. Ayva deb. O'qishib qolsan yana. Ayva. Mahkam shunday o'ranib kiy. Siz video davomida ko'rib. Voy voy, bana qarab bo'lmaydi ekan. Video davomida ko'rib boraveramiz esa. Mana qor. Duvalay bo'lib yog'ib turibdi hozir. Mana ko'rib turganlaringizdek o'ta kuchli yog'moqda. Hozir ko'rinib turibmi yo'qmi bilmayman. Hamma oppoq bo'ldi. Shamol kuchli. Qarg'alar uchib o'tib yotdi yana ko'rib turganlaringizdek. Qo'lam so'qishib yotdi. Video kamera qattiq qolmasa bo'ldi. Oh, hozir ko'chani ko'rib beramiz. Xohlasa. Orqaga qarab tushirib qo'yatirman. Yo'q, urib yoqib yotdi yana. Yo'llar oppoq. Mana ko'rib turganlaringizdek qor yog'ib yotdi. O'ta kuchli darajada yog'ib turibdi bu yana. Shamol duvalay bilan ko'chada yana o'ynab yuribdilar. Bolalar qorda o'ynamoqqa chiqdilar. Qarg'alar yana uchib yotdi. Pastdan o'tib turibdilar. Havo ham sovuq ketdi birdan. Erib yotib yana endi qor o'rnashib boshladi bu yerga. Ko'rib turganlaringizdek ajoyib bo'lib. Unda Temur tog'ang yana chiqdi yana qor bo'ron o'ynaymiz dedi. Qorda aylanib qaytali deb chiqdi yana. Ko'rib turganlaringizdek hozir so'z navbatini beramiz Temur tog'aga. Temur tog'a Rossiyada nerede yurgan, musofirda yurganlar ham bir ikki og'zin bir tabrikmi, no bir salommi yo'llayvermisan? Ahvol yaxshimi? Assalomu alaykum. Ta qarlar bilan. Ey, rahmat, rahmat sana. Ahvol yaxshimi? Sog'liqlar? O'ymi? Yetdikmi? Yetdik, qattiq qalincha yubораveramiz. Hava. Chotga yotibdi qar. Ozonda boshlandi buni. Men kechasi bilan yuvarar. Kechasi bilan. Osmondan ochiq yeri yo'q. Hay yog'ay yog'ay. Yo'q, yo'q. Sovuqda shunday dedi. Lekin bu qizil yonib o'sib turibdilar. Ko'ramiz yana. Duvalay o'ta kuchli qor yog'ib yotibdi. Zakonniy. Kunatammi bu? Ha? Kunatammi? Boshqami? Yomon urib yog'ib turibdi. Voy. Timur tog'a. Qor bo'ronmi? Farqi yo'q. O'ynayveramiz. Qachon o'ynaymiz? Hozir o'ynaymizmi ya? Ha? Chaqir jo'ralarni. Chiqinglar-da. Uyda yotavermanglar-da. Zerikib, ichim qisib yotdi deyaptilar. Resmidan tushirib qo'yish kerak mana. Interneting bormi? Tashaver. Yurib boqar. Chiqinglar-da, yotavermang. Alloh tormoz bosdi, hali doyib botir, ko'rdingmi? Orqangga balon tormozdan ketib botir. To'g'ri 100 metr yurdi yana. Insof ey. Yana bizani shoh ko'cha bu. Maxtumquli idora yo'l, Maxtumquli markazi bu yer. Ko'rib turganlaringizdek. Qotib ishlaydi-da kamera shuni salqinda. Ya. Назад bosib ketsa ham shunday terdim. Yomg'ir yog'yapti. Bu assalomu alaykum. Yaxshi, rahmat. Hamma ko'chadan gap rozi ishdan. Tormoz ham tutmaydi ekan. Qo'rqizdi u. 100 metr dayda. Balonla aylanib mindirdim, mashina toyib atrof. Allah yaxshi. Ina meva chivali kelaverasizlar ina. Ko'rib turganlaringizdek. Hamma mevalar bor ekan bu yerda. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. O, assalomu alaykum. Qarmon, sog'liqmi, yaxshimi? Omon sog'ini. Chiqib o'tiribmi? Pomidor nechadan o'tiribdi? 25 ming so'm. Kilosi. Bo'lgani? Qaysi? 25 ming. Bular 25. Bu ne? Mandalin. Olma ne? 19. 19. Oo, chiqinglar, yotavermanglar, ichlaringiz qisib ketadi. To'g'rimi, mana? Bozor ketaverdi yana ko'chada yana. Banan nechada? 29. Banan nechada? 29. Bolasi. Bu ne? Bu ne edi bu? Kivi. Kivi 25. Bu bundan axir birmi? Boshqa emasmi? O'qdim hozir ham topiladi ekan. O'q, ne bor ekan? Qulupnoy. Oh. Necha so'm bu? 160'dan. 160 dan kilosi. Yine ajoyib, maşalloh. Olaversa 20 million ekan. Malg'ar bor, cham bor ekan, pomidor hamma yerdan bor ekan bu yerda. bor. Ko'katlar, yine piyozlar bor ekan, ko'k piyozlardan, bodring, olmani har xil, apelsin. Yine sovuq deb o'tirib. Dostavka yo'q hozircha. Dostavka hozircha yo'qmi? Ya. Nega bor ekan yana? Adini qo'yadi buni. Klubniki. Keyin bu yoqdan tushiraveramiz. Yana qorda o'tirmaysizlar, kelaverasizlar yana. Pomidor bor ekan yana. Bundan bor. Topilmasa nerede uyda bu? Uyda ham bormi? Uyga ketaman. Ha? Hammasidan bor. Buni topiladi hammasi. Necha yil desa. Topiladi. Xohlasa bo'li. Esa yaxshi, omad ishlaringizda. Yaxshi, sog'lik. Manzil ina Leon Market. Idora yo'lining qoq markazida turibdi ina. Telefon nomerini ham bering. Yodda. 88. Aha, 88 85. 600 985. 985 58. 17 58 shunga kim deb murojaat qilsinlar? Shukrullo og'a. Shukrullo og'aga telefon uraverasizlar ina. Bemalol dostavka ham bor, Maxtumquli bo'ylab. Yo'q. Hozircha yo'q. Hozircha yo'q. Hozircha yo'q ekan. Xudo xohlasa kelgusida bor deymiz inshaalloh. Bo'ladi. Esa yaxshi, omad ishlaringiz, sog'lik. Hoppa. Temur tog'a. Biyonlar yumshoqmi? Biyonlar yumshoq-ku. Yumshoq. Boshqa ko'z yurmagan da vallahi. Nerede? Ziyon tarafta. He, bir anda. Ah. Yine göremiz yine. Qor quyib yotdi. Ajoyib holda. Chotki. Duvalak bo'lib yog'ib turibdi. Ovoz xira bo'lsa, uzrli. Oldindan uzr so'raymiz. Do'stlar, birodarlar. Telefon ham uzilib, uzilib olib turibmiz. Ham pamit, ham sovuqda qotib qoldi. Qotib, qotib turadi-da. Ha, qotib qoladi. Dahshat bo'lib. Ertadan yotmamikin? Yo'q, yo'q. Nerede? Balkonlarmi? Tuxum berak desa? Mo'mina jonli bo'lsa? Ko'ramiz. Farqi yo'q. Qomatni to'g'rilashtirib o'tsak, tushirib ko'ramiz. To'g'ri emas? Oh.